Xabaringiz bor, joriy yilning 11-fevral kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida yo'l harakati xavfsizligi masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazilgan edi. Unda ko'plab masalalar qatorida mas'ullarga 3 oy muddatda hududlarda zamonaviy avtomaktab va imtihon markazlarini tashkil etish topshirig'i ham berilgan edi. Mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida Termiz shahrida zamonaviy avtomaktab faoliyati yo'lga qo'yildi. Tafsilotlar xususida muxbirimiz so'z yuritadi. Avtotransport vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bugungi kunning eng dolzarb masalalaridan biridir. Shu bois ham hozirda avtomobil maktablari oldiga juda katta talab qo'yilmoqda. Termiz shahridagi avtomobil maktabi binosining ochilish marosimida so'zga chiqqanlar ushbu jihatlarni alohida e'tirof etishdi. 2015-yil boshlaganman shu maktabni qurib, B, BC toifaga hozircha litsenziyamiz bor, mana shularni o'qitamiz. B kategoriyada 3 oy, 3 yarim oy o'qiladi. Har bir guruhda 25 ta bola o'qiydi. BC toifada 4 oy, 4 yarim oygacha o'qiydi. Bunga 20 milliarddan ko'proq pul ketgan. Kredit orqali mana shuni olib, mana shu darajaga keltirdik. Vodiydan olib kelganmiz jihozlarini. Bino 3 qavatdan iborat bo'lib, unda 13 ta o'quv xonasi mavjud. Ahamiyatlisi, har bir xona eng zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Maktab bir kunda 650 nafar o'quvchini o'qitish imkoniyatiga ega. Haydovchilik sirlarini o'rganish maqsadida ta'lim olayotgan tinglovchilarga mahoratli haydovchi o'qituvchilar innovatsion texnologiyalar asosida ta'lim berishyapti. Hozirgi kunda asosan yo'l belgilariga, yo'l harakat qoidalariga amal qilish va yo'l harakat xavfsizligi haydovchining etikasi, estetikasi yo'llardagi. Hozirgi kunda bizda yo'llarimizda haydovchilar orasida bir-biriga nisbatan izzat, hurmat bo'lsa, albatta yo'llarimizdagi o'sha qoida buzarliklar, yo'llardagi yo'l transport hodisalari keskin kamayadi. Va mana shu mavzular borasida ko'proq o'qitiramiz o'quvchilarimizga, yo'llardagi o'sha sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining kelish sabablarini birgalikda tahlil qilamiz o'quvchilar bilan harakat qilyapmizki, haydovchilarimiz bu maktabni bitirib chiqqandan so'ng albatta o'sha yo'l harakat qoidalariga amal qilishi va albatta yo'l harakat qoidalariga amal qilish har bir haydovchining sog'lig'ini saqlash demakdir. Mazkur avtomobil maktabida nazariy bilimlar berish barobarida amaliyotga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Buning uchun esa o'quv markazida 10 ta yuk tashuvchi va yengil avtomobillar o'quvchilarga xizmat qiladi. Yangi namunadagi innovatsion avtomaktabning eski avtomaktablardan farqi shundaki, bu avtomaktabning nazariy imtihongacha bo'lgan holatlarda bilim olish sharoitlari nafaqat amaliy jarayonda, balki xonani o'zida belgilangan tartibda avtomobil tuzilishi har bir detalligacha o'quvchi o'rganib, o'ziga to'liq bilimga ega bo'lishi mumkin va o'qituvchilarning bilim berish darajasi kelajakdagi madaniyatli haydovchilarni tayyorlaydi degan umiddamiz. Nazariy bilim bilan birga amaliyot ham belgilangan. Bunda shu avtomaktabimizga biriktirilgan toifasiga bog'liq o'sha B toifa bo'lsa yengil 3,5 tonnagacha bo'lgan transport vositalari, BC toifaga bo'lsa yuk transport vositalari 3,5 tonnadan ortiq bo'lgan transport vositalari hamda E va D toifalar bo'yicha avtobusda, tirkamali transport vositalarida amaliy mashg'ulotlar olib boriladi va qolaversa belgilangan marshrut yo'nalishi bo'yicha jihozlangan avtomashinalarda o'sha har bir o'quvchi ajratilgan vaqtda amaliy mashg'ulotni o'rgatuvchi o'qituvchilar bilan birga belgilangan tartibda o'tib kelishadi. 1,5 oydan beri shu avtomaktabda o'qiyapman. Yangi binoga ko'chib o'tdik. Sharoitlar juda ham yaxshi. BTF'ga o'qiyapman. Kompyuterlarda testlar yechyapmiz. Juda yaxshida oldinga qaraganda sharoitlar yaxshi. Domlalarimiz ham yaxshi tushuntirib boryapti. Erta bir kun mana o'zimizga yaxshi o'qisak amaliyotga ham chiqarishyapti. Amaliyot o'qituvchilarimiz ham juda yaxshi. Shu yerda o'qiyotganimdan men xursandman juda. Hozirda mazkur maktabda 20 ta yangi ish o'rni yaratilgan bo'lib, o'quv markazi to'liq ishga tushganidan so'ng yana 20 nafar o'qituvchi va xodimlar ish bilan ta'minlanadi.